Yaqinlar mana shu 2018 Damas, mana shu joyda akalar savdo qilyapti. Jonli bozor. 60 millionga savdo qilyapti mana shu joyda. Xo'p, aka, mashina egasi 65 million pul so'rayapti. Ya'ni 2018 mashina ko'rsatib yuboray, baraka bo'lguncha. Aka, краска si qanaqa edi buni? Toza deyapti. Toza. Gazda qo'yilgan. 53 ming yurganmi? To'rtta yangi monta qilgan ekan. 2018 60 millionga savdo qilyapti. Yaqinlar narx haqida fikrlaringizni kommentga yozib ketinglar. Baraka bo'lsa, Instagramga joylayman. Baraka bo'ldi deb. Bozor avjida, lekin qatnashadi. Yaqinlar 97 15 millionga baraka qilyapti. Aka 17 million pul so'rayapti. Endi rozi bo'lish arafasida. Bu 97. Задний мост ходовой chiqma muammosi bo'lgan. Mana bu yonidagi 98 20 million qilyapti buni. Buni 15 million qilyapti. Videoga bitta layk bosib, kommentariyada fikrlaringizni yozib ketinglar. Xatirchi mana shu bozor avjida Damasda qatori. Videoni oxirigacha ko'rib, bitta layk bosib qo'ying, boshlaymiz bo'lmasa. 15 million menimcha yaxshi narx bo'lyapti. Fikrlaringizni kommentga yozib ketinglar. Assalomu alaykum, Avtobunyod kanalining qadrbaland obunachilari. Xatirchi mashina bozoridan haftaning chorshanba kuni sizlarga Damas bilan Labo'dan ko'rsataman. Har hafta ko'rsatolmayotganim, chunki mashina kam chiqayotgan. Endi bu yoqdan Damas, Labo'lar bor. Xudo xohlasa, bitta-bitta ko'rsataman. Damas birlar ham chiqqan yaqinlar. Videoni oxirigacha ko'rib, bitta layk tugmasini bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, подписка ni bosib qo'ying. Navoiydagi, Samarqanddagi va Xatirchidagi mashina bozorlarining Damazlarni solishtirish imkoniyatini yaratishga harakat qilaman. Sizlar layklar ayamasdan bosib turinglar, boshlaymiz bo'lmasa. Bu yoqdan bitta-bitta Damas, Labo'larni, xudo xohlasa, egasi ruxsat berganini. Assalomu alaykum. Yil necha ekan, ko'rsatib bo'ladi? 25, mana пачка o'zi наворот lar qilib aka tayyor qilib qo'yibdi. To'rtta yangi balon, sakay diskada порог lar ham taqib qo'ygan. Тонировка ruxsatnomalari ham bor. Xo'p, чехол полик, barlar qo'yilgan ekan yaqinlar, monitor, видеорегистратор 10 ming yurgan ekan yaqinlar. Nima deyapti bu? Sakay diskada порог lar ham taqilgan ekan. Тонировка ruxsatnomalari ham bor. 25 yaqinlar, пачка ekan. Pullar tashlangan. Generaldi sistema. Lekin mashina hamma наворот lar qilingan ekan. Barlar, monitorlar hammasi tayyor. 25. Aka, narxi kelishtirib beradigan pulingiz. 100 million deyapti. 100 million kelishamiz. Hisob ma'lumot o'sha. Dokumentda muammo yo'q, a? Hozir qilib beraman muammosi. Gazda qo'yilgan. Gaz qo'yilgan, tayyor, наворот. Variant barter. Farqi yo'q, qilib beraveramiz. Nomeringiz? 93lik. 93lik. 357. 357. 57. 57. 70. 70. Xo'p, aka, charchamang, ishlarga omad. Buni egasi yo'q, a? Laboni egasi yo'q. Kimdan ekan aka bu? Egasi yo'qmi? Ya bo'ldi. Buni yil nechi? 8 ko'rsatib ko'rsam bo'ladimi? 2008, краска si? 71. Mashina коробка ходовой, задний мост ovozlari yo'q. 2008, dokumentda muammo yo'q aka. Allohning holati Labo ishqibozlari. 2008. Aka, narxi nechi pul? Kelishtirib beradigan pulingiz. Nechi pul? 50 million. Kelishamizmi? Birinchi bozor olib chiqsiz, a? Variant barter. 50 millionni o'tib beramiz. Nechi pulga beramiz? Narxga kelishtirib ayting. 48 bo'lsa kelishamiz, ya'ni. Nomeringiz? 93lik. 366. 366. 96 15. Xo'p, charchamang, ishlarga omad. Xo'p, yaqinda bo'lmasa bu yoqdan labolarni ko'rsatdim, buni egasi yo'q ekan. Bu yoqdan egasi borlarni ko'rsatay. Damas ishqibozlari. Buni egasi bormi? Buni ham egasi yo'q. Damas so'raganlar uchun Xatirchi mashina bozor, Navoiydagi, Samarqanddagi va Xatirchidagi uchta bozorni bitta-bitta. Assalomu alaykum. Kayfiyatli ko'rsatib bo'ladimi? Charchamayapsizmi? Yil nechi? 2023. 2023, краска si? Top toza. To'rtta yangi balon poliga tashlangan. 26 ming yurgan. Gazda qo'yilgan. Aka, narxi? 80 million. 80 million kelishamiz, a? Variant barter. Taklif qilib beramiz 10 million bilan, oyiga 2 million 800. 10 million bilan ham chiqadi. Oyligi 2 million 800 danmi? Xo'p, yaqinda 2023, краска si toza, 26 ming yurgan. Variant olmoqchi bo'lsangiz, 10 million so'm bilan ham chiqar ekan. Oylik to'lovi 2 million 800 dan ekan. Xudo xohlasa, aka nomerlarni qoldiraman, telefon qilib tekshirtirib bemalol gaplashib olasiz. Aka, nomeringiz nechi edi? 91lik. 91lik. 339. 339 59 54. Xo'p, aka, charchamang, ishlarga omad. Xo'p, bo'lmasa biz davom etamiz. Aka, yil nechi buni? Assalomu alaykum. Ko'rsatib bo'ladimi? Краска si toza. 2017 Damas ishqibozlar, Xatirchi mashina bozoridan to'rtta yangi balon, sakay diskada. Mashina xarajati yo'qmi aka buni? Коробка ходовой, задний ovozlari yo'qmi? Dokumentda muammo yo'q, a? Hop, чехол пулик, 78 million, sistema, gazda qo'yilgan, Pioneer kolonkalari qo'yilgan ekan. Gazda qo'yilgan. Propan qo'yilgan, bunga tashlangan. Pioneer audio sistema, narxi kelishtirib ayting. Yo'q, 16 ga 17. Narxi nechi pul endi, aka? 70 million narx. 70 million. Birinchi bozormi olib chiqdingiz? Ha. Variant barter? Yo'q, narx. Naqdga. Nomeringiz? 97lik. 97lik. 399. 399. 39 15. 39 15. Hop, charchamang, sizlarga omad. Bu Labo kimdan ekan? Egasi yo'q. Egasi yo'qmi? Hop. Buni egasi bormi? Ko'rsatarsam bo'ladi? Yo'q, hech narsa qilmaydi. Narxini kelishtirib bering, bo'ldi. Nomer hech narsa qilmaydi. Narxini kelishtirib bering, bo'ldi. Yili? Краска si? Ikkita joyida пятно si bor. 2018, to'rtta yangi o'n taqilgan. Mashina коробка hovli, задний ovozlari yo'q, aka, buni. Pulga tashlangan, 118 ming yurgan ekan. Aka, narxi nechi pul endi? Kelishtirib ayting narxini. 60 million. Damas ishqibozlar 60 million pul so'rayotgan. 2018, ikkita joyda пятно si bor. Bir круг dan oshib yurgan. Narxini kelishamizmi, aka? Variant barter? Naqdga bo'lsa, nomeringiz? 99lik. 750. 750. 87 55. Xo'p, charchamang. Ayting ikkinchisini. 20 ham bor, 17 ham bor. Ha, Damas ikkita bor. Ha, bo'ldi, aka, charchamang. Omad sizlarga. Labo kimdan ekan? Ko'rsatarsam bo'ladimi? Yili? 2008. 8, краска si. Краска si qo'yilgan. Mashina xarajatlari yo'q. Mashina краска si toza, коробка ходовой, задний ovozlari ham yo'q, a? Ishi yo'q. Dokumentda muammo yo'q. Faqat olib soqqan qilish kerak, a? Gap yo'q. 2008, краска si toza, тент li variantlar yaqinda. Ballon holati 2008, краска lar toza ekan. Mashina коробка ходовой, задний ovozlari yo'q ekan. Чехол пулик, audio sistema, 438 ming yurgan yaqinda. Olib soqqan qiladigan joydan, тент li variantidan. Labolarni pul topalarni so'ragan obunachilarimiz uchun, ukam menga labolarni ko'rsatgan, pul topalar degan yaqinlar uchun 2008, lekin olib soqqan qilasiz. Aka, narxi nechi pul buni, kelishtirib beradigan pulingiz? 53 million so'rayapmiz. 53 million. Bozorga nechi pulga bermaysiz? Oxirgi bermagan narxingiz? 48 millionga bermayman. 48 ga naqdga bermaysiz. Variant barter? Yo'q. Naqdga faqat. Faqat naqd. Nomeringiz? 94lik. 99lik. 94lik. Ha, 94lik. 033. 033. 74. 74. 73. 73. Aka, charchamang, ishlarga omad. Aka, kimdan ekan bu? Ko'rsatarsam bo'ladimi? Yil nechi buni? 24. 24. Savdo bo'lyaptimi? Hozir keldim, so'rayapti. Puli nechi pul? Kelishtirib ayting. Sen dedim, Baland aytdingiz, a? bilmayman. Shu baland aytib qo'ydingiz. Ballon holat. Mashina xarajati yo'qmi? Коробка ходовой, задний muammosi yo'q, a? 34 ming yurgan. Labo ishqibozlari. Aka, nechi pulga berasiz? Kelishtirib ayting endi. Bilmadim, hozir keldim. Ko'ngildan chiqarib. Variant barter ham bo'ladimi? Yo faqat naqdmi? Barter yo'q-ku, u bor. Kredit bo'lsa bo'ladi. Kredit bo'lsa bo'ladi. Nomeringiz? 94lik. 94lik. 228. 228. 69 71. 69 71. Xo'p, yoqlar bo'lmasa bu yoqdan davom etamiz. Damas ishqibozlari. Kimdan ekan, aka, bu? Ko'rsatarsam bo'ladimi? Yili? Puli nechi pul? 25 million. Kelishamizmi? Коробка ходовой, задний ovozlari yo'qmi? Yo'q. O'rta yangi 18 taqib qo'yibdi, 97. Xo'p, чехол пулик, видеорегистратор, senlar ham bor. Aka, nechi pulga berasan? Kelishtirib ayting. 15 millionga? Avtobunyod, YouTube, Avtobunyod, YouTube, Instagram ikkalasidan ham, aka. Birovni o'tib beramiz, aka. Savdosi bor. Savdosi bor. 15 ga beraveramizmi? Yo'q. Sovuq o'tib ketmadi, a? Xo'p, yaqinlar, aka nomerlarni qoldiraman. Telefon qilib 25 dan o'tib beraman deyapti. Aka, nomeringiz nechida? 94lik. 900 99 91 97. 15 millionga baraka ko'ramizmi? 18. 18 ga rozi bo'ldi-da. Xo'p, 25 million pul so'rayapti. Nechi pul so'rayapti? 20 ga. Berasanmi? 30 berasan? 20 ga rozi, aka. Qo'lini siqib ikki marta siqing, qo'li rozi bo'ladi. Xo'p, yaqinlar, 25 million so'rab 20 millionga akaga bermayapti ekan. Aka nomerdan qoldirib, bu yoqdan. Baraka bo'lsa yana bir qator propalar qo'yilgan. Gap yo'q. Bosinglar. Assalomu alaykum. Akajonim, qanaqasiz? Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi? Hozir 20 millionga savdo qilyapti. 97 ekan, прав lan qo'yilgan ekan. Singlari bor, to'rtta yangi bo'lgan, sakkizga taqilgan. Videoni oxirigacha ko'rib, bitta layk bosib qo'yinglar. 20 millionga mashina savdo qilyapti. Bo'lmasa biz davom etamiz. Damas birlar bugun ko'proq. Yil necha ekan, aka, buni? Ko'rsatsa bo'ladi. Puli? Necha pul bo'lyapti? 15. Ya, zo'r narx. 98, 15 million olyapti yaqin. Aka, baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldimi? Oz qoldimi? Zo'r. 15 millionga mashina savdo qilyapti yaqin. 98 ekan. Damas chiqib bo'lsa, bismillah. Shuni cho'zsak, olib soqqan qiladigan joydan yaqinlar. Menimcha, bu narxlar yaxshi narx. Boyagi yonidagi u 97 20 million qilyapti, buni 15 million qilyapti. Narx haqida fikrlaringizni kommentga yozib ketinglar. Bu 15 million qilyapti bozor, narigisini 97 ni 20 million qilyapti. Damas bozor. Bu yoqda yana bir ko'rsatsa davom etamiz bo'lmasa. Damas so'ragan obunachilarimiz uchun Damas birlar bozor avjida, lekin ikkita bozor, hozir ikkita mashina savdo bo'lyapti. Bu 15 millionga, bu 20 millionga. Damaslardan bo'lmasa davom etamiz.